Aralash jang san'atini yanada ommalashtirish, sportchi yoshlar safini kengaytirish va ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyrug'i talablari asosida Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i kubogi musobaqasi tashkil etildi. Turnir avvalida Aralash jang san'ati assotsiatsiyasi viloyat kengashi raisi Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Azat Taspayev so'z olib, mazkur sportni rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ijobiy ishlarga alohida to'xtalib o'tdi hamda barcha ishtirokchilarga omad va zafarlar tiladi. Bir-biriga o'xshamagan qiziqarli janglar 5 vazn toifasida MMA aralash jang san'atining haqiqiy ustalarini aniqlab berdi. Musobaqaning dastlabki jangida 70 kg vazn toifasida Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimi Siroj Obloqulov va MMA ixlosmandi Nurkaz Kaldiqulovlar kuch sinashdi. Aniq zarbalarga asoslangan hujumlar esa muxlislarni yanada hayajonga soldi. Markaziy jang sifatida e'tirof etilgan uchrashuvda Nurxon Shokirov hamda ko'p karra O'zbekiston chempioni, viloyat Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbarlik otryadi xodimi Shahboz Tursunovlar o'zlarining jismoniy imkoniyati va sportdagi tajribalarini namoyon etib, yig'ilganlar olqishiga sazovor bo'ldi. Bugungi musobaqa juda ko'tarinki ruhda bo'ldi. Raqibim juda kuchli edi. Shunga qaramasdan faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdik. Bu boshlanishi, xudo xolasa, jahon arenalarida ham yurtimizning bayrog'ini ko'taramiz. Ichki ishlar organlari, xodimlari, jahon chempionlari bu, Osiyo chempionlari bu, yanada MMAda ham jahon va Osiyo chempionlari yetishib chiqadi. Muhtaram yurtboshimizga, ichki ishlar vazirligiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Olg'a O'zbekiston. Sabr, iroda va yillar davomida erishilgan tajriba sabab musobaqaning 8 jangida ham kuchlilar qo'li baland keldi. 93 kg vazn toifasida Hasan Ravshanov, Amirxon Qudratillayev, 84 kg vaznda Doniyor Quvondiqov, 70 kg vazn toifasida Siroj Obloqulov, Behruz Isanov, Orif Nurmurodov, 67 kg vaznda Turdibek Tursunov hamda 60 kg vazn toifasida Shahboz Tursunovlar mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritdi. Aralash jang san'ati ustalariga tashkilotchilarning kubok, medal va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Mana yaqindagina hammamiz xabarimiz bor. Aralash jang assotsiatsiyasi, ya'ni MMA federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi berkitildi. Shu sababli mana bugun ilk bor Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i kubogi tashkil etildi. Musobaqa mana ko'rib turibsiz, qanaqa emotsiyada o'tyapti. Yoshlarimiz bitta zalda bo'lsa ham bir-birlariga o'sha chiroyli janglarni tashkil etib berishyapti. Albatta bu birinchi musobaqa bo'layotganligi sababli hozirga terma jamoaga sportchilarni jamlab olyapmiz. Kelajakda bundan ham yaxshiroq, bundan ham kattaroq respublika darajasidagi musobaqalarni tashkil qilishga harakat qilamiz. Xushovoz xonandalar ijrosidagi vatanni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar hamda viloyat Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbarlik otryadi xodimlarining ko'rgazmali chiqishlari musobaqaga o'zgacha ruh va kayfiyat baxsh etdi. Bu kabi musobaqalar viloyat bo'ylab keng miqyosda o'tkazilishi belgilangan.